Jizzax viloyatining Chillamozor qishlog'idagi chegara hududida bo'lgan bu voqea haqida Sentralaziya internet sayti xabar tarqatdi. Bu xabarda aytilishicha 11 sentyabr kuni soat 14 da Tojikistonning Bo'ragan chegara zastavasining askarlari O'zbekiston hududiga 50 metrcha kirib kelgan. O'zbek chegarachilari ular chegarani bosib o'tganligini va tezda orqaga qaytishini talab qilgan. O'zbek chegarachilarining ortga qaytish haqidagi buyrug'iga tojik chegarachilari so'kinish bilan javob berdilar. O'zbek chegarachilari muloqot bilan ish bitmasligini tushungach, ularni itarib tomonga o'tkazib qo'ydilar. Shu bilan muammo tugaganday bo'lgan edi. Lekin chegara hududini belgilovchi ariqdan o'tkazib qo'yilgan tojik chegarachilari o'zbek chegarachilari tomon avtomatlardan o'q ota boshladi, deb yozadi Sentralaziya internet sayti. Bu xabarga ko'ra, tojik chegarachilari otgan o'qlardan 3-tasi chegarachi A. Mavlonovning qorniga, yelkasiga va kuragiga tekkan. Chegarachi og'ir ahvolda viloyat kasalxonasiga yotqizilgan. Ozodlik bu voqeani o'rganish va o'zbek chegarachisi ahvolini bilish maqsadida Jizzax shahridagi shoshilinch tibbiyot markaziga qo'ng'iroq qildi. Navbatchi shifokor o'qotar quroldan yaralangan askar tibbiy markazga tushmaganini aytdi. Yo, bizga unaqa salda tushgan yo'q, akacha. Yo'q, bizga tushgan yo'q unaqa, dedi navbatchi shifokor. Ozodlik shundan so'ng Jizzax viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasiga telefon qildi. Boshqarma boshlig'i o'rinbosari Melitoji Yoqubovning ozodlikka aytishicha, haqiqatan ham Zomin tumanidagi chegara zastavasida shunday voqea sodir bo'lgan, biroq yarador askarning jarohati xavfli emas. Tak, Azizbek Ismonov degan yigit 92 yilda tug'ilgan. Buxoro viloyatidan, Shofirkon tumanidan. Jarohati unaqa vahimali emas, faqat qorinda tashqi pardasini shunday yalab o'tgan. Bunga tushuntirilishicha qorin bo'shlig'iga hech qanaqa organlarga ta'sir qilmagan. O'sha o'ng qo'lini bilak sohasida ozgina jarohatchasi bor ekan. Bunga faqat shu birlamchi abrabotiya qilingan, hech qanaqa bir manipulyatsiya, operatsiyalar qilinmagan. Chunki yengilda bizdan mutaxassislar borib ko'rgan. Kecha nimaga Toshkentga olib ketishgan ekan. Kecha ertalab o'zlarini gospitallar ekan, deydi Melitoji Yoqubov. Tojikiston davlat chegaralarini qo'riqlash qo'mitasi matbuot xizmati rahbari Xushnud Rahmatullayev ozodlik bilan suhbatda haqiqatan ham chegarada shunday voqea bo'lganini tasdiqladi. Shunday voqea bo'lgan, lekin kimning aybi bilan sodir bo'lgani hozircha ma'lum emas. Bu xususda tekshiruv olib borilyapti, dedi Xushnud Rahmatullayev. O'zbek-tojik chegarasidagi hududlarning hammasi ham demarkatsiya qilinmagani, chegara hududi aniq belgilanmagani bois ikki qo'shni davlat chegarachilari o'rtasida bunday ziddiyatlar tez-tez bo'lib turadi.